Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimizning go'zal turizm manzillaridan bo'lmish Xiva va Urganchga nafaqat temir yo'l, balki aviareyslarda ham yo'nalishlar ko'paytirilmoqda. Xususan, joriy yilning 3-sentyabr kunidan boshlab Olma-ota, Urganch yo'nalishida aviaqatnovlar yo'lga qo'yiladi. 2026-yilning dastlabki 5 oyida yurtimizga 5 milliondan ortiq xorijiy sayyoh tashrif buyurgan. Quvonarlisi, bunda Qozog'iston sayyohlik oqimi hajmi bo'yicha 2-o'rinni egallaydi. Xususan, O'zbekistonga 1 milliondan ziyod qozog'istonlik tashrif buyurgan. Bu degani, yurtimizga kelayotgan har 4-chi sayyoh aynan qo'shni davlat hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ushbu o'sib borayotgan talab va sayyohlar oqimi transport tizimida yangi yo'nalishlarni ochishni taqozo etmoqda. Toshkent va Samarqanddan so'ng joriy yilning sentyabr oydan boshlab Urganch hamda Olma-ota o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviareyslar yo'lga qo'yiladi. Parvozlar haftasiga 2 marta payshanba va yakshanba kunlari amalga oshiriladi. Узбекистан является одним из ключевых направлений международной маршрутной сети Flyristan Centrальной Азии. O'zbekiston Flyristonning Markaziy Osiyodagi asosiy yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Biz Qozog'iston va O'zbekiston o'rtasidagi sayyohlarga bo'lgan qiziqishning barqaror o'sib borayotganini kuzatmoqdamiz. Bu sayyohlik almashuvining rivojlanishi, shuningdek, mamlakatlarimiz o'rtasidagi ishbilarmonlik va madaniy aloqalarning kengayishi bilan tasdiqlanadi. 3-sentyabrdan boshlab Olma-ota va Urganch o'rtasida yangi qatnovni yo'lga qo'ymoqdamiz. Yangi yo'nalishlardan tashqari Flyriston allaqachon Olma-ota, Samarqand va Ostona Toshkent yo'nalishlari bo'yicha parvozlarni amalga oshirib, mamlakatlarimiz o'rtasidagi transport aloqalarini mustahkamlashga va har ikki mamlakat aholisining sayohat qilishi uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratyapti. Yangi reysning aynan Xorazm vohasiga bog'lanishi ham bejiz emas. Bu hudud nafaqat boy tarixiy meros, balki ulkan iqtisodiy salohiyat markazi hamdir. Yangi aviaqatnovlar nafaqat sayyohlar, balki ikki davlat o'rtasidagi madaniy va iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashda ham muhim ko'prik vazifasini o'taydi. При выборе новых маршрутных направлений мы уделяем особое внимание городам с высоким туристическим и транспортным потенциалом. Yangi yo'nalishlarni tanlashda biz yuqori sayyohlik va transport salohiyatiga ega bo'lgan shaharlarga alohida e'tibor qaratamiz. Urganch UNESCO merosiga kiritilgan qadimiy Xivaga ochilgan qulay darvoza. Qolaversa, qo'shni Nukus shahrida ham yirik qozoq diasporasi istiqomat qiladi. Bu esa mazkur reysning ham turistik, ham oilaviy va madaniy jihatdan juda talabgir bo'lishini ta'minlaydi. Qolaversa, tranzit yo'lovchilar code sharing kelishuviga asosan Olma-ota orqali dunyoning boshqa yirik xalqaro yo'nalishlariga ham sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu kabi hududlararo transport qulayligining oshishi nafaqat turizm oqimini faollashtiradi, balki ikki qardosh xalq o'rtasidagi biznes, do'stlik va madaniy rishtalarni yangi bosqichga olib chiqadi. Transport qanchalik qulay va hamyonbop bo'lsa, integratsiya va iqtisodiy hamkorlik ham shunchalik tez sur'atlarda rivojlanaveradi. Siz Fakt 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz. O'zbekiston 24 telekanalidan yiroqlashmang deymiz. Salomat bo'ling.